va telekanalining 25-chi soat ko'rsatuvi davom etadi. Azaldan xalqimiz shom va undan keyin qilinadigan ishlarni bexosiyat sanashgan. Ayniqsa, bemahalda yurish ortidan ko'ngilsiz hodisalar sodir bo'lishi taxmin qilingan. Jinoyat va boshqa ko'ngilsiz holatlarning tahlili aslida ham shunday ekanligini tasdiqlaydi. Bugungi dasturimizda post patrul xizmati xodimlari bilan hamkorlikda olib borilayotgan tungi reydlarda duch kelinayotgan holatlar bilan tanishasiz. Bugungi dasturimizda tungi klublarga reyd uyushtirildi. Xonadonida buzuqchilik qilayotganlar. Voyaga yetmagan qiz onasiga topshirildi. Tunda shovqin solgan quruvchilar. Jinoyatlar oldi qanday olinmoqda? Test sinovlaridagi nayranglar. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Xalqimizning sevimli shoiri Muhammad Yusuf o'z she'rlaridan birida "Yomon kunlar bir kun yaxshi bo'lar u" degan edilar. Darhaqiqat, umid, ishonch, harakat har qanday qiyinchiliklarni ortda qoldirib, odamzodni yaxshi kunlarga yetaklaydi. Biroq qiyin damlarda o'zligini unutib qo'yadiganlar haqida ham she'riy misralarda ikki qator bayon etib ketilganligi bugungi sinovli kunlarda uning haq ekanligiga yana bir bor ishora berayotgandek. Yurtimizga koronavirusning kirib kelishi zudlik bilan chora-tadbirlar belgilash va xalqimizni infeksiyadan himoyalash zaruriyatini vujudga keltirdi. Shu maqsadda karantin talablari joriy etilib, ayrim yo'nalishlar bo'yicha cheklovlar kiritildi. Buni to'g'ri tushungan xalqimiz virusni yengish yo'lida birlashib, niqobda yurish, ijtimoiy masofani saqlash, oilasi bilan uyidan, hududdan chiqmaslik bo'yicha chaqiriqqa amaliy javob berdi. Lekin karantinni mensimaydiganlar qat'iy choralar belgilanganida ham, hozirgi cheklovlar yumshatilgan davrda ham uchrab turishi virus avj olishiga zamin yaratayotgani achinarli. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi hamda uning quyi tizimi tomonidan hududda karantin talablari buzilishining oldini olishga qaratilgan tadbirlar yo'lga qo'yib kelinmoqda. Shunga qaramasdan, ayrim fuqarolarning xatti-harakatlari kishi xavfsalasini pir qiladi. Assalomu alaykum, serjant Ilham, yaxshimisiz? Rahmat. Nima niqobsiz yursiz? Niqobsiz, niqobim bor edi, aka. Qatta? Yonimda. Ha, qo'lingizni tushiravering bemalol. Gapiring. Niqobim bor. Qatta bor. Bu yerda nima qilib yuribsiz? Soat 11 dan keyin nima qilib yuribsiz? O'zim o'tiribman, aka. Tungi klubda yuribsiz-ku? Yonimda hech kim yo'q-ku. Kechasi bemahal nima qilib yuribsiz? Soat 11 dan keyin deyman. Farqi yonimda hech kim yo'q-ku, aka. Nurbek. To'g'risi yonimda hech kim yo'q-ku, aka. Distansiya saqlayapman. O'zim uch o'tiribman. Soat 11'den ki üye buluş kere, okey? Kabul et, okey. Bosqichma bosqich bo'shatilgan karantin talablarida to'yxonalar, tungi klublar, diskoteka va spa, massaj salonlar, karaoke, bilyard zallari, chilim va kompyuter o'yinlari markazlari faoliyati taqiqlangan. Umumiy ovqatlanish obyektlari, restoran, kafe, oshxona, choyxona faoliyatiga ruxsat berilgan bo'lsa-da, quyidagi sanitariya talablariga rioya etishi belgilangan. Banketlar va boshqa ommaviy tadbirlarni o'tkazishga yo'l qo'ymaslik, stollar oralig'idagi 2 metrdan kam bo'lmagan ijtimoiy masofani ta'minlash, bir oila a'zolaridan tashqari xo'randalarni bitta stol atrofida 4 kishidan ko'p bo'lmagan holatda joylashtirish, xodimlarning tibbiy niqob va qo'lqopda bo'lishi, har bir mijozdan keyin stol va boshqa jihozlarning yuza qismini dezinfeksion vositalar bilan tozalash, bino va xonalarga shuningdek havo aylantirish tizimiga zararlantirish anjomlarini, ultrabinafsha lampalar va boshqalarini o'rnatish. Afsuski, o'rganishlar o'tkazilgan ovqatlanish shoxobchilari ushbu talablarga rioya etmayotganini ko'rsatdi. Holat yuzasidan tegishli tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, qonuniy chora ko'rish uchun vakolatli idoralarga yuborildi. Massaj yoki spa saloni niqobi ostida axloqsizlik faoliyati bilan shug'ullanayotganlar haqida oldingi ko'rsatuvlarimizda ham ma'lumot bergan edik. Toshkent shahrida o'tkazilgan navbatdagi reyd tadbirlarida yashash xonadonida shunday ish bilan shug'ullanayotganlar aniqlandi. Alo. Qarang, Navoiy ko'chadan Urjanaqa kirdim-da. Milliy ko'cha, milliy. Yo'q, o'sha zamon master futbol, master futbol, o'qib turgan odamlar bor. Shuni chiqarib turishdan qolaman.
Ha, milli tamamdan ki master food, ha, bilmem. Baba, ne yaşadık, kutupta fakat kötü kalmayı. Kanca olur tahmini? O da o fikir mi olur peki? Ishlar va boshqa huquq-tartibot idoralari vakillari hamkorligida o'tkazilgan reyd davomida yollangan mijozlar kirib borgan uy o'rganildi. Familiyangiz deydim, prosta familiyangiz mavjud deydim. Siz noqonuniy qonunga xilof ish bilan shug'ullanasizmi? Bu aybiyo, biz agar qonuniy faoliyat bilan shug'ullansak, kelib turib sizlar noqonuniy faoliyatga chora ko'rmoqchi bo'lsak, sizlar bu yoqqa chiqmasangizlar. Hop, bu yoqqa chiqavering. Olasiz, keladimi? Kirsangiz bolam yig'lamoqdi, ishonmasangiz. Kirmayamiz yoningizga. Familiyangizni aytaring, bitta yozib oling hamda. Keling, bitta bitta familiyangizni ayting, baxting. Guruh tomonidan o'rganilguniga qadar uyatli ishlar bilan shug'ullanib yurganlar endi uyat nima ekanligini eslab qolganlaridan tilojiz. Aslida ular uyatdan ko'ra vaziyatdan chiqish uchun harakat qilayotganlari ko'rinib turibdi. Holat bo'yicha to'plangan dalillar, ma'lumotlar asosida hujjatlar rasmiylashtirilib, qonuniy chora ko'rish uchun vakolatli idoralarga taqdim etiladi. Farzandlarni oldida shu ishni qotganligi, ana xonani to'liq jihozlab qo'ygan. Mijozlarni har yarim soatda mijoz qabul qilayotganligi, hamma zapisi bor. To'liq afolni qilasizlar, oydinlik kiritasizlar, nima asosda bitta shunaqa ish qilinayotganligi, kerak bo'lsa qo'ni qo'shnilar tushunishatib olinglar ertalabdan. Dankomini olinglar. Kim xabari bo'lsa, uy egasidan, boshqalardan hammasidan tushunishatib olib nima asosida bu yerda shunaqa holat bo'layotganligi hammasiga oydinlik kiritib beringlar sizga. E, hududiy profilaktika inspektori to'liq bilishi kerak bu yerda. Kim yashaydi, nima bo'yapti bu yerda, har bitta narsani bilishi kerak hududiy profilaktika inspektori. Sergeli tumanida faoliyatini olib borayotgan patrul post xizmati xodimlari xirvat joyida ikki fuqaroga e'tiborni qaratdi. Ma'lum bo'lishicha, ulardan biri voyaga yetmagan qiz ekan. Nima, yorug'roq joyga chiqib gaplashish imkoni yo'qmi? Turgan joyingizni qarang, qop-qorong'i joy. To'g'rimi? Aylanamsiz. Uka kamerangizni yig'ishtiraymi o'rda? Siz nimasiz? O'qitam, aka. O'qitam. Hujjatlaringiz bormi yoningizda? Shaxsiy tasdiqlovchi? Ha, shu yerda men xizmat olib boraman, hurmatli fuqaro. Bormi yo'qmi hujjatlar? Hech qanaqa shaxsiy tasdiqlovchi hujjatlar yo'q, to'g'rimi? Endi mana bular xavfsizlikka javob bermaydigan joylarda qorong'u, birinchilab hech qanaqa video kuzatuv yo'q bu yerda. Mana ko'ryapsiz, qanaqa joyda turganingizni ko'rdingizmi? Uzroq, aka. Ha, uzroq. Sizcha siz nechinchi yilsiz? Tibbiy niqobingizni taqib oling. Taqib oling. Ha, yoningizda yo'q, to'g'rimi? Karantin hali tugagani yo'q-ku. Hurmatli fuqaro, hozir sizni 3 insonli ichki ishlar bo'limiga taklif qilaman. O'sha yerga boramiz, o'sha yerda shaxsingizga aniqlik kiritamiz. Iltimos, mana buni yursanglar. Marhamat. Chiqib olinglar. Mashinaga chiqib olinglar. Hurmatli fuqaro, ichki ishlar organi xodimining qonuniy talablarini bajarmaslik 194-chi modda. Ogohlantirib o'tayapman sizni. Keling, chiqib olinglar iltimos. Voqea joyiga qizning onasi chaqirtirildi. Farzandingizga nisbatan be'tibor bo'lmaydi. Farzandingizga be'tibor bo'lmaydi. Qidiruvga, qidiruvda mingdan ortiq qidiruv shaxslarimiz bordi. Mana voyaga yetmaganlar chiqib ketyapti, boshqa qovat yo'qolib qoldi. Bo'lmadi. Shu sababli mana sizga topshirdim. Siz ismingiz nima edi? Madina. Maniki Bobur. Patrul post xizmati. Saftor Arifman, familiyam Arifov. Mana qizingizga topshirdim. Qizingiz bu o'chmaydi, buni iloji yo'q. Keling, mana qizingiz sog'-salomat qabul qolasiz, be'tibor bo'lmang, qizingizga qarang, salomat bo'ling, o'zingizga ehtiyot qiling. Holat yuzasidan hujjat rasmiylashtirish uchun fuqaro ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Bugun Toshkent shahar, Sergeli tumani 3-sonli ichki ishlar bo'limiga xizmatga jalb qildim.
Tungi vaqtda xizmat faoliyatim davom etayotgan vaqtimda 8-9 qurilish pastki yangi yo'lagiga tushgan vaqtimda 2 nafar fuqaroni ko'rdim. Ushbu fuqarolar tekshirgan vaqtimda profilaktik suhbat olib bordim. Bir nafar voyaga yetmaganligi aniqlandi. Ushbu fuqaroni onasi chaqirilib, onasiga topshirildi. Xizmatimizni davom ettiramiz. Dasturimiz davomida tunda shovqin solgan quruvchilar, jinoyatlar oldi qanday olinmoqda? Test sinovlaridagi nayranglar, ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Ichki ishlar bo'limi navbatchilik qismiga telefon orqali aholidan tushgan murojaat asosida patrul post xizmati xodimlari qurilish ishlari olib borilayotgan obyektga yetib keldi. Ma'lum bo'lishicha, tunda qurilishga jalb etilgan texnikalardan ko'tarilayotgan shovqindan aholining tinchi buzilmoqda. Nechta marta o'zim kelganman aslida. To'g'ri, yolg'on gapirayotgan. Bildim, oxirgi yetasim. Tugaydi shu bilan, aka. Oxirgi yetadi, bo'lib quyib bo'lmaydi-da. Endi men baryapman-ku, odam yashagan joyda. Birontasini bosib-bosib qo'yadi. Hamma kunduzi qilasizlar, aka. Kunduzimi? Ha. Kunduz ishlaganda nochgacha qolib ketadi. Xo'p, endi aka, misol uchun o'g'donda ham odamlar ishlaydi-da, davlat ishida ishlaydiganlar bor. Sizlarni uxlamasdan chiqish kerak, aka, qoldi. Yo, mana shu qun, mana shu yerda. Yuring, o'g'il, to'g'ri dedi, unga olib borib berasiz. Spanlingni shunda olib kiraman, eshitib turasiz, aka. Azizlar, rahbarimiz oldi yemak sharoitini tushuntirish uchun borishingiz to'g'ri keladi. Yo, boramiz. Birgalikda boraylik. Yoningizga 3-4 ishchingiz olasizmi? Bitta faqat o'shalar qolganmi? O'sha ish qiladigan boshqa ustalar. Ha, shu bo'lib tushib ketadi, aka. Ertaga tugaydi, o'sha bilan tushib ketadi, aka. Guruh voqea joyini o'rgandi. Haqiqatan ham texnikalarning shovqini baland. Bundan tashqari temir tersaklarning urilishi, mashinalardan yuklarning to'kilishi, ustalarning baland ovozi ham dam olish uchun yotgan fuqarolarning tinchini buzadi. Holatga oydinlik kiritish va kelgusida bu kabi shovqinlarning oldini olish uchun qurilish mas'ullari ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Toshkent shahar Sergeli tumani 3-sonli ichki ishlar bo'limi navbatchilik qismi tushgan xabar ko'ra, Sergeli tumani yangi Shokirariq mavzesidagi yangi qurilayotgan uylar atrofida 5 nafar fuqaro tungi 02:00 larda maishiy shovqin qoidalarini sababli ularni 3-sonli ichki ishlar bo'limiga olib kelib, tushuntirishlarni olib, 5 nafar fuqaroga O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy kodeksini 192-chi moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va ularga tushuntirishlari olib borildi va bu holat boshqa takrorlanmasligi bo'yicha tushuntirildi. Uchtepa tumanida tungi xizmatni olib borayotgan osoyishtalik posbonlari shubhali tuyulgan fuqarolarni shaxsini o'rganish uchun to'xtatganlarida ulardan birida psixotrop dori vositasi borligi ma'lum bo'ldi. Abulok 27-chi do'konda ishlayman, narkomanman deyman. Kishi vitoyim qo'y, bitta onam qoldi. Nimam qo'l deb o'tirding? Turib, aka, o'zim sepaman. Ha, qo'lingizni olib turing, chiqaraman, aka.
Shubha ostidagi shaxslar ichki ishlar bo'limiga olib kelinib, hujjatlashtirildi. Ishlar bo'limi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga asosan ko'rsatilgan manzilga yetib borilganida savdo do'koni egasi tungi vaqtda ham faoliyatini to'xtatmasdan aholini tinchini buzayotgani ma'lum bo'ldi. Ogohlantirish ishlari olib borilib, do'kon yopdirildi. Bektemir tumanida olib borilgan patrullash ishlarida ham tungi vaqtda maqsadsiz yurganlar, shubha ostiga olinganlar o'rganildi. Avtomashinasini xilvat joyga qo'yib, o'zi yoki hamrohi bilan o'tirganlarning shaxsiga aniqlik kiritildi. Tahlillar shuni ko'rsatadiki, aksariyat jinoyatlar tunda, hamma osuda uyquda bo'lganida sodir bo'ladi. Yomon niyat bilan ko'chaga otlangan jinoyatchi payt poylaydi. Qulay sharoit bo'lishini kutadi. Patrul post xizmati va Milliy gvardiya xodimlaridan iborat guruhlarning mahallalar, ko'p qavatli uylar, korxona, tashkilotlar atrofida olib borayotgan patrullash ishlari esa ularning maqsadlarini puchga chiqaradi. Ko'p hollarda transport texnikalari jinoyat vositasiga aylanadi. Bu esa doimo huquq posbonlarining diqqat e'tiborida bo'ladi. Shu bois bemahalda chiroq bilan yoritilmagan xilvatda turgan avtomashinalar va ularning haydovchi, yo'lovchilari o'rganiladi. Ayrimlar bunga e'tiroz bildirsalarda minnatdor bo'ladiganlar ham ko'pchilikni tashkil etadi. Chunki mana shunday o'rganishlar ortidan ko'plab jinoyatlar ochilgan yoki sodir bo'lishining oldi olib qolingan. Tunda o'g'rilik, talonchilik, qasddan tan jarohati yetkazish yoki odam o'ldirish kabi jinoyatlar ko'p takrorlanadi. Avtomashinani tekshirish davomida esa jinoyat quroliga aylanishi mumkin bo'lgan pichoq, jangovar buyumlar, o'g'irlangan mol-mulklar, hatto qidiruvda bo'lgan shaxslar aniqlanib kelinmoqda. Aksariyat hollarda haydovchi, yo'lovchi avtomashina o'rganilganidan so'ng fuqarolar tunda yurmaslik, bemaqsad ko'chaga chiqmaslik, karantin talablariga amal qilishi yuzasidan ogohlantiriladi. Huquqbuzarlik alomatlari aniqlangan taqdirda chora ko'rish uchun ichki ishlar bo'limiga keltirilib, vakolatli shaxslarga topshiriladi. Andijon viloyatidan joriy yilda mamlakatimizdagi oliy o'quv yurtlarida o'qish istagini bildirgan jami 106697 nafar abituriyent ro'yxatdan o'tgan. Shundan 96057 nafar abituriyent Andijonda o'tkaziladigan test sinovlarida ishtirok etadi. Bir necha kundirki Andijon shahridagi Barkamol avlod majmuasida oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari bo'lib o'tmoqda. Test jarayonlarini belgilangan tartiblar asosida va yuqori saviyada o'tkazish, xavfsizlikni ta'minlash, shuningdek, abituriyentlarni test o'tkaziladigan maydonlarga koronavirus infeksiyasi yuqishi va tarqalishining oldini olish bo'yicha belgilangan tartiblarga amal qilgan holda kiritish uchun ichki ishlar, sog'liqni saqlash, favqulodda vaziyatlar boshqarmalari, Milliy gvardiya hamda sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi xodimlari jalb qilingan. Xususan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasining 170 nafar xodimlari va 12 ta xizmat itlari test jarayonlarida xavfsizlikni ta'minlashda o'zlarining munosib hissalarini qo'shishmoqda. Shuningdek, test sinovlariga olib kelingan transport vositalariga hamda abituriyentlarning yaqinlari uchun ham qulaylik yaratilmoqda. Test sinovlarini topshirish uchun olib kelgan transport vositalari hamda ota-onalar uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Transport vositalariga o'zingizlar ko'rib turganda ikkita joyda alohida avtoturargohlar tashkil qilingan. Bundan tashqari, Mashrab ko'chasida yo'l harakati qoidalariga amal qilishlari hamda yo'l transport hodisalarini oldini olishlari uchun har bir YPX inspektorlariga hudud bo'lib berilgan. Ushbu hududlarda yo'l harakati qoidalariga amal qilishlari piyodalarning maxsus belgilangan piyodalar yo'lagidan o'tishlari uchun hamda yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida kechayu kunduz ish olib bormoqda. Imtihondan oldin abituriyentlarning test hududiga taqiqlangan narsalarni olib kirishlari mumkin emasligi haqida ogohlantirish ishlari olib borilgan bo'lsa ham, ularning ayrimlari tomonidan tartib buzilmoqda. Xususan, 7-sentyabr kuni 5 nafar abituriyent
imtihonlardan chetlatildi. Ulardan 3 nafarining yonidan uyali telefon topilgan bo'lib, ikkitasi shpargalkadan foydalanishga uringan. Ikkisi merada qatnashishi lozim bo'lgan 8100 nafar abituriyentdan 479 nafari turli sabablarga ko'ra imtihonlarga kelmadi. Oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish uchun o'tkazilayotgan test sinovlari esa davom etmoqda. Har kim ekkanini o'radi degan dono gap bor xalqimizda. Demak, bugun yaxshilik ko'chatini ekkan yaxshilik mevasidan tatiydi. Yomonlik urug'ini qadagan o'z boshiga g'am, alam, tashvish keltiradi. Shunday ekan, bizni kuzatib boring, xulosa qiling, uning ishtirokchisiga aylanib qolishdan saqlaning. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin.